Koson tumanida yashovchi fuqaro Telegram ijtimoiy tarmog'ida o'zini Lukoil kompaniyasida ishlovchi shaxs sifatida tanishtiradi. Lukoil kompaniyasiga ishga kiritib qo'yishni va'da qilib 15 nafar fuqaroni aldaydi. Ishonchiga kirib ulardan jami 89 million 414 ming so'm miqdordagi pullarni o'zlashtirib, o'z ehtiyoji uchun ishlatib yuborgan. Olib borilgan tezkor texnik surishtiruvlar natijasida firibgar qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Ko'kdala tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168 moddasi 3 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Bugun